Nechik bo'ladi? Biri x, y, z berdik ve x, y, z bo'ldi. Shuni o'qib oldik boshqatdan. Va bu yerda shartimiz yana ham bir dona ko'payadi. Bu yerga yozamiz. X katta bo'lsa y dan. Agar 3 son solishtirib turgan bo'lsangiz, 3sidan ham so'raysiz. Birinchi sonni olasidan qolgan ikkisi bilan solishtirasiz. Endi bu o'rtaga and belgisini qo'yib, and so'zini yozamiz. Va degan x katta bo'lsa y dan va x katta bo'lsa z dan. Ina shu holatimizda maksimalimiz, maksimal sonimiz bizada x bo'ladi. Bu yerda faqat hozir maksimalni topish uchun harakat etib turibmiz. Keyin keyingi shartga o'tamiz. Endi x ni solishtirib bo'ldik biza. Endi biza y ni solishtiramiz. Y'imiz bu. Y katta bo'lsa x dan va y katta bo'lsa z dan. Ya'ni buni bir sonni olasizdan qolgan ikkisidan kattami deb so'raysiz. Y kattami x dan, y kattami z dan. Agar katta bo'lsa nechik bo'ladi? Katta bo'lsa, menda bu yerda maksimal sonim deb y ni chiqarib beradi. Max sonimizda max son deb turib, bu yerda menda y ni chiqarib beradi. Endi yana ham bir shart beramiz. Bu holatda yana ham if yozasiz bu yerga. If yozasidan endi z ni solishtiramiz. Z kattami x dan va z shu berilgan z sonim kattami y dan deb so'raymiz. Har biri uchun alohida. Masalan, 3-sonimizni oldimdan qolgan ikkisidan kattami deb solishtirdim. Va solishtirgan natijasida yana bu yerda max sonim menda z degan ne keladi? Javob keladi. Endi 3-sidan qanoatlantirmaydigan holati nechik bo'ladi? 3 ham deng bo'lsa. To'g'rimi? Hmm. Doğru. To'g'ri. Bu yerda endi shout etib chiqarib qo'yamiz. Uchala sonimiz teng deb. Unda hozir shuni ishlatib ko'ramiz. Ishlatib ko'rgandan keyin ko'rishingiz mumkin. X ni so'radi. Masalan, birinchisini katta etib, qolganini kichik etib beraman. Görsangiz maksdan 15 dedi. Bir de şartı 15 2 6'ın aldıdan her biri bilen salıştırıp çıktı. 15 kettem 2'den H dedi. 15 kettem 6'dan dedi. Ve ortada AND belgisi bilesiz bu ikkeler şartdan becerilgendegine bu jarayana ötedi. Eğer ortaga yoki belgisi var or koysanız bu holatdan çık boladı. Bu ya bu şartımız ikisinden birisi becerilse bol dedi. Masalan, ish holatini ham ishlatib ko'rishdik. Or holati bo'lsa, 15 beraman, 6 beraman va biri 25 beraman. İşletsem, max sonim 15 deb chiqardi. Nechun deb chiqarganini ko'ramiz endi. 25 deb chiqarishi kerak edi o'zi aslında, lekin menda 15 deb chiqarib turibdi. 15 kattami 6dan deb so'radi. Ha dedi. Bu yerda 15 kichkinami, kattami 25dan deb so'radi. Yo'q dedi. Bu yerda ha, bu yerda yo'q keldi, lekin o'rtada amalimizni qarasak o'rdirdi. Menga birsidan ha kelsa bo'ldi. Ha kelsa men shu yerni bajaraman. Shuning uchun agar ikki shartdan bajarish qanoatlantiradigan shartlar bo'lsa, o'rtada and qo'yamiz. İkisinden birisini bajarsa bo'ladigan holatlar bo'lsa, u holatda or qo'yasiz. Endi bu holatida endi to'g'ri ishlaydi. Bu holatida masalan 15, 6, 22 bersam, ya maksimal sonim 22 dedi. Bunda tekshirdi, yuqorida keladi 15 kattami 6dan dedi. Ha dedi ki 15 kattami 22dan dedi. Yo'q dedi. Yo'q dedimi? Pastga tushadi. Endi yana ham tekshiradi bu yerda. 6 kattami 15dan? Yo'q. 6 kattami 22dan? Yo'q. Bu shartimiz o'zi ishlab o'tirmaydi, pastga tushadi. 22miz kattami 6dan deb so'raydi. Ha bo'ladi va 22 kattami 15dan deb so'raydi. İkisini almashlab aytdim. Ha, ikkisidan ham ha javobi keladi va menda maksimal sonim 22 degan javobni ina shu yerdan olib chiqarib berib turibdi. Endi uchisini ham deng etib chiqarsak, 22, 22, 22 bersam. Uchala sonimiz teng deb chiqarib berib turibdi. Bu yerda maksimal deb qaralmaydi. Bu men uchsam deng bo'lgandan keyin qaysingiz qaysinani sen ulasan deb ayta olmaysiz. Uchsam 22 bo'lgani uchun deng bo'ladi. Birisi ul birisi kichik emas, hammasi deng. Shuning uchun uchala sonimiz teng degan javob chiqib turibdi. Shunda turib, bizim makallikda misollarni ishlaymiz. Yine yuqorida aytib x, y
Minimalni ham xuddi shunday qilib berasiz. Minimal uchun yana bir dona shart yozasiz. Men hozir sizga faqat maksimalni topib berdim. Va teyinda yana ham shart yozasiz. Bu minimal uchun bo'ladi. X, Y, Z haqiqiy son berilgan. Bu 3 dona son men hozir maksimalni topib berdim. O'zingiz minimalni topasiz endi. Endi bu shartimiz. Bam bu ABC. Bu shartimiz bajarilishi kerak. Buni bilasizlar. To'g'rimi? S eng katta bo'ladigan holat topishimiz kerak. Shu holat bajariladimi, yo'qmi, shuni aytishimiz kerak. Agar bajarilsa xat, bajarilmasa yo'q deb turib ekranni chiqaraversin. Va izimay keldikda shunday misollarni ishlaymiz. Keyin bu yerda x butun son berilgan deb yuqori pastdagi misollarni ko'rishingiz mumkin. Bu pastdagi misollarni tashlab turing. Buni hozir ikkisini bir vaqtda o'rgatsam size, yana bu tanlash operatorlarini o'rgatsak edim. O'rgatsam size og'irlik etadi. Shuning uchun tanlash operatorini keyingi darsda o'rgataman. Bugun faqat tarmoqlanuvchi operatorlarni o'rganib turaveringlar. Yana shu necha bo'lgan? Qaysi? 13 bo'lganlarni hammasi if else bilan ishlanadi. Qolganlar esa nada ishlanadi? Switch case'da ishlanadi. 13, 14, 15. Faqat 3 misol. Endi ikkinchi topshiriqdagi misolni ko'rib beraman. Bu nechik bo'ladi? Bu misolimiz sab ishlanadi. Ko'rishingiz mumkin. Yonbosh o'tirib qo'yamiz buni. Va buni hozir sizga ishlab ko'rsatib beraman. Endi bunda bizada berilgan. O'tgan darsda yana shuni chiziqlisini ishlavadik biza. Ya'ni bir dona ku berilgan edi, shuni bajarsa bo'ldi edi. Ku teng deb turib, qaysidir bir matematik amalni hisoblash berilgan edi. Endi bunda o'zgartiramiz. Bizada aytib o'tganimni, o'tgan darsda aytib o'tdim. Buni ham tashlab bering sizlarga. Buni o'chiraman keyin. Buni o'chirib tashlamandan boshqatdan yozaman. Bundan chiq bo'ladi. Masalan, birinchi ishlab beraman. Endi shu yerda berilgan hamma harflarni biz yana bu yerda e'lon etib olamiz. Double'da yoki intda farqi yo'q. Yo'qlama qilindimi, yo'qlama qilindimi, yo'qlama qilindimi? Faqat chatda shuning savol ekan. Yo'qlama uchun darsga kiramiz biza. Shu yerda ko'rishingiz mumkin. Men bularni o'chirib tashlayman hozir. Shartni o'zim beraman. Men bu yerda o'chirmayam sababi boshqatdan yozib o'tirmang deb. Qaraymiz endi bizada shu yerda nav harflar bor. Birinchi misolni ishlatirman. Menda Q bor ekan, A bor ekan, X bor ekan, B bor ekan, S bor ekan. Bosh, boshqa harf yo'q o'xshaydi. Z yo'qmi? Yo'q ekan. A yozamiz. Menda A bor ekan, B bor ekan, S bor ekan, X bor ekan, Y bor ekan. Yo'q, Y U yo'q bor. ekan. X bor ekan va katta Q bor ekan. Shularni yozamiz endi. Nechik bo'ladi bu yerda? Masalan, A ni kiritingni so'rasin. A ni, B ni. Buni sana Shunday turib, agar birsini yozsangizlar, o'zgartirib ishlab ketaveringlar. Har yozgan kodlaringizni o'zlaringiz saqlanib etib olib qo'yinglar keyin. Keyin o'zgartirib ishlashlaringiz uchun kerak bo'ladi. Baribir neyam yuklaysizlar-ku modullar. Shuning uchun o'zgartirmay burun ko'piyalab olinglar. Ana buni sana kiritdim va yana bir dona e, yozaman pasa. Bu menda x sonim uchun. X sonim uchun barsam, bu yerga masalan x deyman va bu yerga ham x deyman. Endi ishlaymiz. Ishlagandan keyin boshlaymiz bu yoqda shartda. If deymiz. If degan bu agar degan. Agar degan shartda bu yerda birinchida no berilgan bo'lsa shuni yozamiz. A b degamiz bo'lsa nol deydi. A b degani bu a ko'paygan bu. Bu a ko'paygan bimiz deng emas deganini bilasiz. Undov bilan teng qo'yiladi. Deng emas bo'lsa nol. No shart bajarilsin. No shart bajarilsin. Birinchi turgan, shu birinchi agarning yonida turgan shartim bajarishi kerak. Q teng deb turib, biri o'tgan darsdagi a x kvadrat plus kub ildizosti bu b ko'paygan s deymizdan va no yozamiz. 1/3 yozamiz. Va hammasini qavsa olamandan o'rtada plus belgisi bor. Plus belgisi bo'lgandan keyin pastda bo'linib turganini faqatgina buni bo'linib turibdi deb tasavvur etib ketadi. Agar qavsa olmasangiz javobda xatolik ketadi. A2 A B deb turib polni qavsa olib turib pastga yozamiz.
va agar shu bajarilsa siyot deb turib shu qni masalan manda birinchi shartim bajarilganligini bilish uchun q1 deb yozib ketaman va bu yerda q degan javobni chiqaraman. Aks holda nima bajarsin? Else bo'ladi. Else holatimizda yana bir dona shartim bor ekan, bu yerda berilgan if deb turib a katta bo'lsa 0 dan deb turib javob shart yozaman va shu shart bajarilsa qanday amal bajarsin? Nonni ishlab bersin bizlar deymiz. Shu shart bajarilsa menga ina shu ishlab beradi ekan. Sinus kvadrat x plus b kub pastda ln ax kvadrat. Endi shuni yozamiz. Nechik bo'ladi bu? Men ham Q teng deyman. Shu yuqoridagi Qdan foydalanaveraman. Qaysini bajarishni o'zini ixtiyorida. Agar birinchi shart bajarsa birinchi Qni ishlaydi, ikkinchi shart bajarsa ikkinchi Qni. Bu yerda ikki marta Qni ishlatsak bo'ladi. Va yozaman. Sinus nechab yoziladi? Sin deb turib, sinus x agar sinusni kvadrati bo'ladigan bo'lsa, buni povda yozaveramiz yaxshi. Pov sinus kvadrat desak, plus pov nima deymiz endi? B kub va hammasini kovsa olamandan kovsa olib setamiz. Nereye geldik? Elen qaysini deb yozilar edi? Hammangizdan so'rab o'zim yozib bo'ldim lekin log ax kvadrat ax kvadrat log elen ya'ni log ko'rinishida yoziladi. Log ax kvadrat deb turib yozib qo'yaveramiz va shuni bajaradi. Keyin shout deb turib shuni ekrana chiqaramiz. Men ikkinchi shart bajarilganligini bilish uchun Q2 deb turib prosta yozib ketaman va bu yerda Qni ekrana chiqarib beradi. Endi agar a ham 0 dan katta emas, bu shart ham bajarilmasa, ya'ni teng emas, 0 emas, shu yerda bir qaysidir bir sonim 0 bo'lsa, bu yerda 0 keladi axir. Masalan, a ni 0 ga kiritgan holatim bo'lsa, bu ham buni ham tushmadi, buni ham tushmasa, yana bir dona shart berib qo'yamiz. Agar ikki shart ham tushmasa, novu javob chiqarsin. Ikki shart ham tushmasa, nodir bir narsa ekranga chiqarishi kerak-ku shu holat uchun. Ikkala shartni ham bajarmadi deb yozib qo'ysak bo'ladi. Bu yerni ishlatamiz endi. Ishlatgandan keyin menda a ni kiriting deydi. A ni kiritadigan holatni birinchi boshdan beri tushadigan deb yozib beraman. Ya'ni bu yerda a ham b ham 0 dan farq qilsam beradigan bo'lsak, birinchi shartda tushadi. Masalan, ikkisini ham 2 bersam va s'ni ixtiyoriy son beramiz. Bu yerda s bilan x hech qanday ahamiyatga ega emas. Faqat a bilan b ahamiyatga ega bo'lib turibdi. Yana bizda Q1 holatimiz ishladi. Yana ko'rishingiz mumkin. Birinchi shartim bajarilganligini yana bir isboti. Q1 holatim ishladi. Endi men ikkinchi shartni bajarajakman. Bundan ishlataman. A ni 0 dan katta beramandan, lekin b ni 0 ga dangatib beraman. Bu holatimizda hozir ko'rasiz. Masalan, 15 beraman, buni 0 beraman va ixtiyoriy qolganlari ixtiyoriy son beraman. Bu holatimizda Q2 ishladi. Ko'rishingiz mumkin. Nechun desangiz, amiz 0 dan katta, bu yerga tushganda 15 ni 0 ga ko'paytirsa 0 deng bo'lib qolardi. Bu holatim bajarilmaydi. Va bu yerda bu shartimiz bajariladi. Bu shart bajarilganda faqat ani solishtiradi. A 0 dan katta bo'lsa bo'ldi. Agar endi beraman, ikkisini ham tushmaydi o'rnatib beraman. Masalan, a ni 0 bersam, ikkisini ham tushmaydi bu holatida. B ga ixtiyoriy son berib qo'yaveramiz. Ming. Ikkala shartni ham bajarmadi degan yozuv chiqadi. Ya'ni bu yerdagi ikki shartni ham tekshirib ko'rdi, ikkisini ham bajarmadi. Endi men sizga else holatini o'chirib ko'rsatib beraman. Hozir oxirgi aytgan ishimizni yozmasak nechik bo'ladi degan. Yozmasak, ichiga ishlamadi. Yana ko'rishingiz mumkin. Masalan, a ga 0 bersam va b qolganlarni ixtiyoriy son berib ketaveramiz.
Bu holatinde yine görüşürüz mümkün. Hiç narsa cevap çıkarmadı bizlere. Neçün dese yine bir yukarıda iki holatle becermedi, nav işlesinden bilmedi. Ve eğer ben bir de şart berkopma, iş şart becerilgen holatda yine bunu işlededik. Bu şart becerilgen en ölden kette bulgan holatta fakat işini işlededik. Şundan başka holatta bu şartımızda işlemedi. Ana şunun için hem bir de üçüncü şartım yok bol. Yine bir dana X holda bo'lmaganlik uchun hech qanday javob chiqarmadi. Faqat men A, B, S, X'ni girizdim. Hech qanday natija yo'q. Bu yerda ko'rishingiz mumkin algoritmni natijaviylik degan xossasidan buzib turibdi. Bizada natija chiqmadi. Nodir bilan ishlab turibdi, lekin chiqmadi. Xatom emas, lekin javob ham yo'q. Shu holatda bo'ladi. Undan keyingi misollarni shu ko'rinishda ishlab ketaveramiz. Har kim kamida ikki misol ishlashi kerak. Undan ko'p ishlasangiz ham o'zingiz bilasiz, ixtiyoringiz, lekin kam ikki misol bo'lishi shart. Nasıl birsida qo'lingiz tushadi, keyin keyingisida e, baribir bitta qo'lingiz moslashgandan keyin keyingisi siz ansatrak bo'ladi. Kami ikki dona, lekin undan ko'pni ishlasangiz o'zingizga yaxshi. Keyin topshiriqlar berilgan. Uchinchi topshiriq buni yaxshi, uni keyingi darsda tushuntirib beraman. Nechun desak, ikki misolni o'zi ham yetib ortadi sizga ikki topshiriqni. Inoba keyingi darsda switch case'ni, ya'ni ertangmi u darsimiz? Yo'q, uchinchi kun. Uchinchi kun switch case'ni va ina shu pastdagi uchinchi topshiriqni tushuntirib beraman. Qaysi ko'rinishda ishlanishini. Endi sho'rinacha nomini tushunmagan bo'lsangiz ayting. Faqat yo'qlama aytdizim deb so'ramanglar, yaxshimi? Bitta narsani so'ramoqchi edimda davomida. Eshitaman. Dasturlashdan topshiriq bergansizku 15 ta Aha. masala bo'yicha va Hava. kengaytirilgan algoritmlar bo'yichami topshiriq. Hava birinchi nima O'shani bo'yicha? o'sha algoritmni Mhm. topshiriq yuklash kerak. O'sha 15 ta topshiriqni hammasini 15 tani hammasini yuklash kerakmi? Bajarib yo yarmini yuklasam ham bo'ladimi? Uni 15 farqi yo'qmi yo agar to'liq sizda bajarish 15 kerak? agar sizda 15 dona deb topshiriq berilgan bo'lsa 15 ni ham yuklaysiz. 2 dona deb bergan bo'lsam Hmm. 2 donani yuklaymiz. O'sha berilgan topshiriqda nechta masala bo'lsa, shuni Mhm. hammasini ishlab yuklash kerak, to'g'rimi? Yo'q, hozir darsda men Domla, sizlarga domla, assalomu alaykum. Bizlar ikkidan aytmadingiz-ku. yo'q, 15tasi ko'p bo'ladi. birinchi amaliyotimiz bor. Birinchi amaliyotga kirgan vaqtingizda qo'lingiz bitta tushadi deb turib 15 misol boradi. 15 ni ham ishlang dedim. Undan keyingi amaliyotlarda 2 dona dedim. 2 bilan 3 ta. Ha, ha. Shunday, to'g'ri, to'g'ri. Shunday degan. Birinchi, qaysi darsda nodab aytganim hammasi yodimda. Birinchi darsimiz bor edi. Hozir endi sizga ko'rsataman. O'shanda 15 tani ishlanglar hammasini, ishlab modulga yuklanglar degan. Birinchi amaliyotimiz bor edi. Eni shu ko'rinishda edi. Agar ko'rsangiz, pastına tushganingizdan keyin Shunday, shunday. eni shu chiziqli misollar bor edi. Shu chiziqli misollarni 15 ni ham berdim. Qolgan 2 bilan 3 tasi 2 donadan, kamida 2 donadan. Domla, Olmam siz shu berib turgan chiziqli algoritmga boqing, shu Zoom'da bormi? Modulga yuklanganmi bu? Shu bo'yicha Ava. ko'rsangizmi? Ha. Modulda yuklangan birinchi Boqing. topshiriqqa kirasiz. Birinchi topshiriqqa kirasiz, o'sha guruhlarni hammasini o'qib qo'ygan, bir xil guruhlar bir xil o'qigan. O'sha birinchi topshiriqqa kirasiz, dasturlashda 15 ta mavzu, 15 ta masala turibdi o'sha topshiriqqa berilgan bu qizil joyiga kirsangiz, papka, qizil papkaga kirsangiz topasiz modulga. Kana Domla, siz bu misollarda shu moduldan bir ko'rib baholab berarsiz. moduldami? Kompyuterda modulda Men hozir turadi. sizlarni modulni ochdim. Sizlarga ko'rinib turibmi? Tamam, Aa, ko'rdim. ko'rinib turibdi. Ko'rinib turibdi. Nechik ko'rinishda menga ko'rinishini bilib qo'yinglar deb ochdim. Neyse ko'rinishda berilgan dasturlash 1.2 bu yerda darsimizda silkalari nelerimiz berilgan, tushuntirilgan va birinchi mavzumuzni ochsangiz, birinchi ma'ruza, birinchi amaliy berilgan. Birinchi ma'ruzada prezentatsiya joylangan, birinchi amaliyda shu hozir siz ochib bergan Word faylim ochilgan. Bu berilgan shu faylim. Keyin undan keyin birinchi namiz boradi, amaliyotimizni yuklash.
Birinchi amaliyotimizda shunday har gruppaga alohida yuklagan aytganman. Birinchi amaliy, ikkinchi amal 251 TT, 251 D, 251 kaf bor ekan, AH bor ekan, AHdan 2 dona ekan, 5152 ekan. Keyin 5152 ki bor ekan. Har kim o'zini gruppasına yuklaydi. Men bu yerda har qaysi adiniyat yuklagan aytganim sababi kim qaysi gruppadan ekanligini ajratib olish uchun. Keyin ya oxirida men ki dedim, lekin diye yuklab beribman, ya ahi dedim, boshqani yuklab beribman deb chiqmanglar. Men shu birinchiga yuklaganingizdan sizni qaysi guruhga tegishli ekanligingizni ajratib olaman. Menga sizga guruhingizni chiqarmaydidan. Ana shuning uchun. Va keyingilarida Guruh Yo'q, ikkinchi qaramsangiz mavzularda zo'rlar guruhda topshiriq tagiga guruhni nomi bilan ism familiyasini yozib yuborsak. endi har kim o'zini gruppasini yuklasa yaxshi. Men endi qaysi holatlarda adi familiyam qaramay turib tekshiraman. Tekshirib turib keyin Ha, qaraymandan. Shu holatida men bir gruppani spiskasini ochib qo'ygandan keyin bir gruppani tekshirib bo'lib keyingisini o'taman. Masalan, boshda bir talaba TTdan bo'lsa, bir talaba KIdan bo'lsa, umuman qiyinchilik tug'diradidan. Shuning uchun tushungan holatda birinchi amaliyot ko'ring. hozir endi biz teskari bo'ldi. qaramizlar-ku bir ikimiz. Hozir gruppalar bitta bo'ldi hozir. Hamma gruppalar bitta qo'yardi. Qaysinda? Ikkitadan 251, 252 kompyuter injiniring hammasi endi bitta gruppa qilgan, hammasini kompyuter Bo'ldi esa, injiniring alohida. agar bitta bo'ladigan bo'lsa, 52 yo'qolib ketgan bo'lsa, 51 yuklayveringlar hammangiz. Ha, tushunarli. Endi bu ikkinchi mavzudan уже bir dona bo'lgan, hamma shu yerga yuklaydi. Ajratilmagan. Menda shunda desa, siz Ha, yuqorida уже tushundim. ajratib olaman, o'zim spichka tuzib olaman, kim qaysi gruppada ekanligini. Shunga qarab turib, keyingi amaliyotlarni hammangiz bir yerga yuklayverasizlar. Keyin pastda test berilgan va video darsimiz berilgan. Birinchi video dars, birinchi test. Testni kirib ishlaysiz. Domla Testni ishlaganlar bormi ekan? ishi Ko'ralgani. qizil berilib turibdi-ku, sizga Ava, ina ishlaganlar bor ekan. vazifalar Qaysilar? Domine, Eshitaman. yuqorida edi. domine Bor, tushunadi. qizil vazifalar. Qizil berilgan papka o'sha berilgan vazifalar bo'ladi qizil papka. Domine mana Necha qilib ishlagan yuklanganini hech bo'lsa, gap yo'q ekan. Men birinchi yuklashni o'rganib keyin topshirdim-da, vaqt o'tib ketmadi. Vaqt o'tib ketdi. Men hech yerda vaqt bermay qo'yibman-ku. Lekin modulni o'zimda vaqt o'tgani ko'rsatib turmadi-da o'sha. Vaqt o'tdi deb Hozir go'sht. ham U narg'i fandan, uni hisoblash fanidan ko'rsatgan Ne? uni modulda Men hisoblash hech kimdan fanidan ko'rmadim. ko'rsatgan. hamma fanda bor. Hamma fanda bor. Hisobla- Vaqti, kun necha kun qolgani shu bo'yicha ko'rsatilib turadi-da. Men hech kimga vaqt Ha, qo'ymadim-ku. domine, Domladan so'radi. Sizlarni- Uni ketganini ziyoni yo'q dedi. Topshiraversin dedi. Kechikkan bo'lsa ham uyga Topshirsangiz bo'ldi. Vaqt o'tganini zarar yo'q. Bir haftami, 2 haftadan Ha, keyinmi? ha, ha. Topshirsangiz bo'ldi. Baholab bo'ladi bu holatida. Men hech qanday na bermadim. Na ilik qo'yganim yo'q. Hamma yuklashingiz mumkin bo'lgan holatini berib ko'pman. Bu yerda xohlagan vaqtingizda kirib yuklashingiz mumkin. Shu domine, berilgan. Eshitaman. en tushunadi. Neden ana bu modulga sonlarni yuklash qilmayapmiz ya. Modullara misolni yuklashni tushunmay turgan bo'lsangiz, YouTube'a kirib turib, modullarni shat fayl yuklanadi, topshiriqlarni bajarganda deb yozib bersangiz, chiqarib beradi o'zi. YouTube'da hammasi ko'rsatib berilgan. Men Men- student bo'lib kirib ko'rmayapman, shuning uchun studentda nechki oyna ko'rinishini bilmayman. Nechki oyna Student bo'ladi shunday sizlarda? ko'rinadi. Domla xuddi sizga o'xshab ko'rinadi. Talabanikida ham bir xil, domlanikida ham bir xil ko'rinadi modul tizimi. Yo'q, yuklashni aytaman. Tushunib, Ha, Masalan- yuklash ham bir xil. O'sha nima edi, berilgan topshiriq ustiga kiriladi, boya qizil ustiga Bo'ldi, kirib, shunda turib taqdimnoma kirasiz qo'yish ekan. degan joyi. Kirasiz ekan, o'zingiz Taqdimnoma guruhingizni qo'yish topasiz. Masalan, 252 bo'lsa, sizda shu yerda yuklash degan bir tugmasi bo'lishi kerak. Shu yuklashni bosasiz. taqdimnoma qo'shish degan joyi bo'ladi. O'sha yerga kirish kerak. Bo'ldi esa. Menda taqdimnomalarni ko'rish ekan, sizlarda qo'shish ekan. Ha, bizlarda qo'shish. taqdimnoma qo'shishni keyin galeriyaga rasm tushirganimizni shuni joylaymiz ekan-da. Ha, o'shanday. Xuddi o'shanday. Mhm. Lekin bitta joyi bor, upload fayl degan joyini tanlab keyin o'sha galeriyaga Aha, kiriladi. fayl- Undan oldin fayl galeriyaga yuklash deb kirib turibdi. bo'lmaydi.
Ha, o'shanday fayl yuklash degan joyga kirib, keyin kirsangiz bo'ladi galeriyaga. Mhm. PDF qilib. Ha, yana O'zi tushunmaylaringiz avtomatik bormi? PDF bo'lib chiqadi. Bugungi darsni Davom tushundikmi? Tushundik, Tamam. tushundik. Efekt Ders bo'ladi. Yo'q, Almatamizdan davom keyin video darsliklarni Gaplab gruppaga tashlab turgan qo'yasizmi? hamma narsani tashlab qo'yaman gruppaga. Qarang, nada gaplaganimda tushunganim bo'lib turgan bo'lishingiz mumkin, lekin chiqqandan keyin esdan chiqib ketadi. Yodingizga solib, bir qator o'qib, boshqatdan misollarimizni qo'lda yozib ko'rishga harakat etamiz. Tushundikmi? Tushunadi. Ishlab ko'rishga Bo'ldi, hammamiz. bo'ldi. O'zingiz ishlamasangiz, masofaviy bo'lganingizdan keyin katta mas'uliyat baribir o'zingizga tushadi. Men bu yerda sizni darsga kelgan vaqtingizda qani ishladingmi deb deb so'rab olishim mumkin edi. Siz bu yerga kelmaysiz-ku. Shuning uchun hamma mas'uliyat o'zingizga tushib turibdi. Nishatib ishlaganingiz, ChatGPTda ishlaysizmi, birova ishlatasizmi? O'si menga qiziq emas. Men prosta baho qo'yaman. Kimniki bilimingizni baholayman men. Prosta shura yuklangan narsangizni baholayman. Oxirida men o'zim ishlavadim. Undan palankachi ishlab berdi Ertaga deb chiqqanman. topshiriqlar, domla ertaga shu topshiriqlar asosida sessiyaga borgan payti, masalan, nimadir bir narsani ko'rsatib berish, shu masalani ishlab ber deb aytadigan bo'lsa, endi shunda ishlab berish kerakmi? Savol beradigan bo'lsa? Ava, daftarda yozib beramiz, daftara beriladi. Masalan, tushishi mumkin. Masalan, shu misolni olib turib, UFLC'da ishlab ber deb tushishi mumkin. Hali yakunigacha bizani misollar to'plamimiz yaxshilanib ko'payadi. Hozir masalan chiziqlarni o'tdik, bundan keyin hozir tarmoqlarni uchun o'tdik. Keyin takrorlarni uchun o'tamiz, massivlarni o'tamiz, satrlarni o'tamiz, funksiyalarni o'tamiz. Shularni o'tamizmi? Har biridan misol bo'ladi, aniq. Tushunaman. Aniq hammasidan misol bo'ladi. Misolni daftarda yozib kodini qo'lda yozib berasizlar. Shuning uchun kim o'zi ishlagan, kim birovdan ko'chirgan, shu vaqtda o'zi точно ko'rinib turadi. Yozganimdan уже bilaman kim o'zi ishlagan ekanligini. Hech Tushunadi. xavotirlanmanglar. Hamma iloji boricha o'qinglar. O'qiyman deb girdingizlar-ku endi. Tanlov masofaviy tanlaganlaringiz o'zingizlarning ixtiyorlaringizda endi baribir. O'qiyman deb girdikmi, iltimos o'qinglar. Iloji boricha o'zlaringiz mustaqil shug'ullaninglar. Baribir dasturlashni dasturiy yo'nalishindagilar ko'p ishlatadi. Deylar, bundan keyin bu dasturlashga bog'liq bo'ladigan fanlaringiz dim ko'p hali oldinda. Eng birinchisi dasturlash bo'ladi. Dasturlashni normalni o'rgansangiz, undan keyingi fanlaringiz ham shunga yarasha ketadi. Ko'p hali uchadi. Domlalar hozir bu birinchi kursda shular o'tiladi. O'sha ikkinchi kursdan keyin mutaxassislikda tanlasa bo'ladimi yo'qmi? Yo shu kompyuter injiniring bo'lsa, kompyuter injiniring bo'yicha ketaman hamma. Kompyuter injiniring bo'lsa, kompyuter injiniring bo'yicha ketadi. Birinchi kursda umumiy fanlar o'qitiladi. Hamma gruppaga bo'ladigan fanlar bor. Masalan, tarix, akademik yozuv deydi, dasturlash deydi. Shunday fanlar hamma guruhga ketadi, farqi yo'q. O'sha ikkinchi kursdan har kim o'zini yo'nalishidan bo'linib ketadi. Ki boshqa fanlarni o'qiydi, di boshqa fanlarni o'qiydi. Shunga qarab bo'linib ketadi. 77 odam qatnashib turibdi ekan. Skrinshot atib olingmi? Damulla. Eshitaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu birinchi darsingizdagi topshiriqlarni hammasi kodi blokda ishlanadigan mashqlarmi? Ava, hammasi. Hammasini kodi blokda ishlash. Kodi blok. Ava. Kodi blokda sana ekan qayta ishlaysiz. Kodi blokda ishlasangiz ham bo'ladi. Menda kodi blok yo'q, kompyuterim yo'q desangiz, nada ishlasangiz ham bo'ladi. PLS dasturi bo'yicha. Visual Studio'dami? Visual Studio'da ishlasangiz ham bo'ladi. Darsimiz tugashidan 10 daqiqa vaqtimiz bor ekan. Savol bormi? birinchi nada darsda har kim o'zini nayini guruhini nayini ko'rsasini yuklaydi dedingiz-ku. Ava.
Hava. Aşını ben adashıp yüklep veripmen, şap öçürse oladida çekedim. O'zingiz gruppangizga kirib Boyagi tashlayman. yüklegan faylni ustiga bosasiz. Yüklegan faylingiz ustiga bossangiz, nima edi, olib tashlash degan uni chiqadi. Faylni ustiga bosib kirsangiz. Ana sizga javob. Çıkmayın durdu. Yüklegan faylni ustiga bosasiz, olib tashlash degan joyi chiqadi. O'shani ustiga bossangiz olib tashlaydi faylni. Öçürüp boyun durdu. O'chirib uni O'chirib kiringda, bo'lgan bo'lsa, o'sha o'zingizni guruhingizga kiringdan boshqatdan yuklang. Kommentariyasini yozib qo'ying. Falan guruhda xato yukladim deb. Şu başkatta yüklep hem boyun durdu. Bir yükleyen iki yüklep boyun ekan qaytadan. bo'ladi. Bo'ladi, Faqat bo'ladi. Hammasini uni yuklab o'zgartirish bo'ladi uni. mumkin. Assalomu alaykum hammaga. Siz suhbat o'qiysiz? Kim? Shu adashib turgan qiz. Dastur injiniyering. Adashtirgan qiz kompyuter injineringda o'qiydi. Men nima edi, Yo'q, gapirishdan dastur injiniyering. 251-252 shunda bo'lsa gruppaga yozing, tushuntiramiz sizlarga. Dasturiyda ekan u, dasturiy ekan. Dasturiy Ha, yozing, dasturiy. tushuntirib dastur beradi. injinering bo'lsa menga yozsin. Menga yozsin, dastur injinering bo'lsa o'sha qanday olib tashlash kerak, qanday boshqatdan yana qo'shadi, o'shani aytaman men. Olib tashlash varianti ham bo'lishi kerak. Yo'q emas, udalit Bor, variant. olib tashlashdan bo'ladi, boshqatdan kiritib ham bo'ladi. Boshqa hamma guruhga qo'shsangiz bo'ladi. Shunday vaqtlar ham bo'lgan, bir talaba hamma guruhga qo'shib chiqqan vaqt ham bo'lgan. Bo'ladi hammasi. Ha, bu nima bo'lsa bo'ladi. Cheklash iloji bor. qo'yilmagan, hammangizda ko'rinadi u. Esa darsimizni tugatamiz. Hech qanday savollarimiz bo'lmasa, men bu yerda o'shnilari darsim bor hozir. Agar savollaringiz bo'lsa, gruppada yozamiz. Yo'qlamani skrinshot atib oldim. 77 odam bor edi. 77sini ham skrinshot atib oldim. 76 emasmi? Eshitaman. 76 emasmi? Hozir bir dona kamaydi. 77 bo'lib turadi. Kimdir chiqib ketdi o'xshaydi. Ha, bo'ldi. 77 edi. Aniq 77ni skrinshot atib oldim. Men bilan 77 bo'lib turadi. 76 talaba girib turibdi shunda bu yerda. 76 talabadan hammangiz tushunmadim. Alo, assalomu alaykum Damullo. Assalomu alaykum. Men telefonim o'chib ketib qoldim. Yoqib zaryadga qo'yib hozir kirdim. 77ning ichida yo'qmi siz? Endi bilman. 77 tani ichida bor edi. Bekjonova Zaynab degani bor edi, Men shu ko'rib gapni. o'tirdim hozir sizni. Bor edi, Bekjonova Zaynab. Shunda demak, savolimiz yo'q bo'lsa darsni tugatamiz. Hammangizga rahmat qatnashganlar. Mustaqil ishlaymiz. Tushunmagan yerimiz bo'lsa gruppada so'raymiz. Nima narsa kerak bo'lsa, prezentatsiyani, videoni zapis etganimni hammasini tashlab beraman hozir. Videoni ikkisini ham zapis etdim, ikki darsimni ham. Hozir gruppaga tashlayman. Gruppaga tashlab turib, boshqatdan modul ham yuklab qo'yaman. Bugungi zapisimizni 3-darsga yuklayman. 3-darsni zapis etib, shura yuklayman. O'zlaringiz ko'rib olishlaringiz mumkin. Boshqa savollaringiz bo'lmasa, tugatamiz darsni. Hammangizga rahmat. Chiqishingiz mumkin. Хорошо.